DILNOZA. Bilaman bu bir takdiri azal. Uchrashim menga osha bir go'zal. Osha qiz hayotimni qildi hal. O'zidan so'zlari asal gaplarim bo'lib ketdi boyma-boy. Yonimga tushdi go'yo to'lunoy. Voy-voy, yuragidan olib bo'ldi sergi joy. Qaydasan ey yakka saroy. Tez kunda to'y bo'ladi. Bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga shirali yulduz keladi. Siz duolar qiling ona. Tez kunda to'y bo'ladi. Uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ota. Tez kunda to'y bo'ladi. Bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga shirali yulduz keladi. Siz duolar qiling ona. Tez kunda to'y bo'ladi. Uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ota. You're taking shots at me like it's Patron, and I'm just like, damn. It's 7 a.m. Say it in the street, that's a knockout. But you say it in a tweet, that's a cop out, and I'm just like, hey, are you okay? Jonim butun umr chidolmas. Nega o'ylamay hamma gaplarni otaverasan taqada. Taqiladi beshigingni man. Ostonangda xavotir olaman. Ayt yana qancha bu yuragimni parchalaysan taqada. Bore bore yurak muncha tore. Yana kimga dardim aytay. Sen bittasan yore. Mora mora moriladim. Man yo'lingni poyladim. Sog'insam seni qattiq bo'laman taqada. Xafa bo'lma taqada. Ko'rolmasam sog'inib o'ylab yolg'iz o'zim alamlarimdan yonaman. Alamlar kechida shosonmas. Jonim butun umr chidolmas. Nega kelib o'zing yonimda bir kun qolmaysan taqada. Taqiladi beshigingni man. Ostonangda xavotir olaman. Ayt yana qancha bu yuragimni parchalaysan taqada. Bore bore yurak muncha tore. Yana kimga dardim aytay. Sen bitmasan yore. Mora mora moraladim. Man yo'lingni poyladim. Sog'insam seni qattiq bo'laman taqada. Xafa bo'lma taqada. Gapimga ko'nmadi
taqata hech gapimga qo'nmadi taqata rahimli bo'lmadi yonimda turmadi bag'rimda turmadi taqata gumonlarga chidash osonmas jonim butun umr chidolmas aytyalar qancha bu yuragimni parchalaysan taqata bore bore yurak muncha tore yana kimga dardim aytay sen bittasan yore mora mora moraladim man yo'lingni poyladim solinsam seni qattiq bo'laman taqata xafar bo'lma taqata по жизни. Радио Позитив. Мое любимое радио.
Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz do'stlar. Bugun 10 sentyabr, payshanba. Nyu-York vaqti bilan esa soat 12 dan 6 daqiqa o'tdi. Efir to'lqinlarida Pozitive Plus TV radiosining o'zbek tilidagi Chin dildan deb nomlangan dasturi. Dasturni esa doimgidek Shahnoza Ahmad, Umidjon Shams hamda DJ-lik pultida Leonid Ilyabayev bo'ladilar. Umidjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Shahnoza opa. Yana bir bor bugungi dasturimizni ashaddiy muxlislari, vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz barchangizga assalomu alaykum. Bugungi kuningiz xayrli va barakotli bo'lishini tilab qolaman va barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi dasturimizni davom ettiramiz. Xudo xolasi bugun ajoyib suhbatlarimiz bo'lib o'tadi. Biz uchun hamda suhbatdoshimiz uchun bo'ladigan taklif va savollar bo'lsa, bemalol studiyamiz raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bizga yuzlanishingizlar mumkin bo'ladi. Studiyamiz raqamlari 917-609-89-29 raqamida biz sizlarni kutib qolamiz, azizlar. Rahmat, sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Haftada bir marta ko'rishsak ham juda ham xursandman, Umidjon. O'zbek tilim bu ona tilim. Shurumdan yagona tilim, ulug' tilim, badavlat tilim, ona tilim, hammi ros tilim. Qalbimga jo bo'lgan tilimsan, jahonimsan, jonu dilimsan, millatimga mehrigiyosan, ruhimdagi yorqin ziyosan. Ushbu satrlarni o'qishimdan sabab bugungi mehmonimiz yosh bo'lishlariga qaramasdan o'zbek tilini Amerika Qo'shma Shtatlarida jon kuyarlik bilan targ'ib etib kelayotgan o'zbek qizi, gumanitar fanlari doktori, Wyoming universitetidagi ingliz tili markazining koordinatori, ta'lim sohasida ish yurituvchi mutaxassis DILNOZA xon Hosilova bo'ladilar. DILNOZA xon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, barcha tinglovchilar. Avvalambor assalomu alaykum Shahnoza opa, Umidjon. Sizlarni ko'rib turganimiz salom. Mana shunday zoomlar borligidan xursandman, chunki Wyoming bilan Nyu-York yaqinligini ko'rsak bo'ladi, juda ham yaqinmiz. To'g'ri. Hozir ob-havo qanaqa Wyomingda? Gap boshlashdan oldin. Meam sovuq. Hozir qaysi ko'rib turmadi, kiyinganingizda o'tvoma. Menimcha juda ham sovuq bo'lsa kerak. Meam sovuq, shamol kecha agar ko'rgan bo'lsanglar, qor yog'di, juda ham qattiq qor yog'di. Bizda juda ham sovuq. Tushunarli. Amerikaning shimoliy nuqtasida turib, hozir biz xudo xolasi DILNOZA opam bilan suhbat qilamiz. Muloqotga chiqamiz, to'g'ri. To'g'ri, DILNOZA xon, bilasizmi, bizani radioyimizni hali 5 oylik chaqaloq bo'lsa-da, lekin ulug' maqsadlari bor oldida. Nima sababdan sizga bu gapni gapirolmanki, kecha gaplashganimizdek, sizni qilayotgan ishlaringizni ko'rib, tanishib, juda ham hayratga tushdim. Shunaqa yosh bo'lib turib, ikkita farzandni onasi, shuncha ishlarni amalga oshiribsiz. Nima deydi, o'zbek ayoli shunchalik kuchga ega ekan deyman, begina yurtda shunaqa katta ishlarni bajarib, shularni birma-bir hozir eski solib tanishtirishdan oldin sizga aytib o'tmoqchi edimki, mana bizani radioyimiz ham yangi bo'lishiga qaramasdan ko'rsatuvimizni oxirida tushunasiz, nima sababdan bu ikkita ko'prikni ulayotganim. Sizni qilgan ishlaringiz bilan tanishib, boshida qanchalik qiynalganingizni ko'z oldimga keltirdim. Dasturni tayyorlayotgan paytimda kino ko'rgandek bo'ldim, bilasizmi? Men aytaman, kelgan paytingizdan shunchalik mana Wyoming, mana biz Nyu-Yorkda yashaymiz. Nyu-Yorkda bilasizmi, qancha bizani o'zbeklar, yurtdoshlarimiz juda ham ko'p. Wyomingdachi, men aytaman, bu qiz bechora qanaqa qilib oyoqqa turdi shunchalik. Wyomingda hammasi asosan xorijiy davlatdan kelgan insonlar yashaydi. Bizani yurtdoshlar juda ham kam, menimcha, to'g'rimi? Juda ham kam. O'shaning uchun sizni shu dasturni tayyorlayotgan jarayonda juda katta hayratga keldim. Endi aytmoqchi bo'lganim, o'zbek san'atini, o'zbek tilini, madaniyatini
Jon Kuyarli bilan targ'ib etib kelayotgan sizga o'xshagan insonlar bilan biz dasturlarimizda yurtdoshlarimizni tanishtirib o'tamiz. Shuning uchun shu ikkita ko'prikni uladimki, mana 5 oy ichida qarang, Umidjon, siz ham hayratga tushsangiz kerak, 80 dan ortiq insonlar bilan tanishtiribmiz yurtdoshlarimizni. 5 oy ichida 80 dan ortiq. Shuni endi kino lavhali qilib sekin-sekin chiqaryotuvdik. Men aytaman, bitta kinoga sig'mas ekan ham 80 dan ortiq bo'lgandan keyin. O'shaning uchun 5 ta qismga bo'lib, sekin-sekin ana nima deydi, ijodiy duetlarni alohida, o'zbek san'atini, yulduzlarni alohida, sizga o'xshagan qiziqarli insonlarni alohida qilib, bo'lib chiqaryapmiz sekin-sekin. Keling, endi sizni ijodingizga qaytishdan oldin bir video lavhani qo'ysam-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak, bu lavha O'zbekiston televideniyasidan sizni qilayotgan ishlaringizni hayratomuz darajada shu yurtdoshlarimizni ko'rib hayron bo'lgan video. Bu menimcha axborot bo'lgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Qaysidir kanal axborotida. Дёнечка, можно будет нам видео нашей гости, и мы начнем беседу с ней. Да, это бизнесчик. Масалан, навбатдаги мисол. АКШ университетлерінің бірида талабалар өзбек тіліге жүде кәтті қызықш білдірмақта. Хатто ки профессорлар хам бізнің тіліні органы епті. Ва өзбек тілінің осанлиги хақыда олар фікірлерді білдірішкен. Менің есімім Жим. Мен Американың Вайоминг штатыданман. Uzbek tilini organizasyonu cira hamasın diye olmayman. Lekin harfler kanday yazılsa, şunday okulaşı nengi cüda yok edir. Kutub, konumuzda Uzbek tili de ham kitublar var. Bana bu kitublar. Biz hozar Uzbek tili. Tarih tanif, bizgar dönoza, darz berdari. O'zbek tili darslari shu yerda olib boriladi. Hozirda kutubxonamizni o'zbek tili kitoblari bilan boyitishni reja qilganman. Amerika Qo'shma Shtatlarining elchixonasi o'zbek tili lug'atini bizga berishgan. Men bundan ham juda ham xursandman va har safar borganimda ertaklar yoki bo'lmasam ingliz tilidan tarjima qilingan o'zbek so'zlari inglizcha, o'zbekcha lug'atlarni olib kelishga harakat qilaman. Darslarda zamonaviy texnologiyadan foydalanamiz. Doskaga aynan bir bor bilan yozib o'tirmayman, maxsus klaviaturaga yozaman. Shunda so'zlar ekranda namoyon bo'ladi. Bu shtatda talabalar uchun ko'plab qulayliklar yaratilgan. Vayoming shtatida ular o'zlari qiziqqan xorijiy tillarni o'rganish, kutubxonada erkin foydalanishlari mumkin. Ona tilimiz AQShda o'rgatilayotgan xorijiy tillardan biri ekanligi juda ham quvonarli deb o'ylayman. Ularga til o'rgatish bilan birga o'zlarining o'qitish usul va uslublarini yaxshilashda va o'zbek madaniyati va jamiyati haqidagi bilimlarni oshirishga hissa qo'shayotganimdan juda ham xursandman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men yaxshiman, rahmat. Sizning ismingiz nima? Sizning ismingiz nima? Judayam qoyil qoldik, lekin Tasanno, ofarin. Hatto domlalarni ham gapirtirgansiz. Baraka toping. Endi keling, yurtdoshlarimizdan ozgina sizni tarixingiz bilan tanishtirsak-da, siz o'zi aslida Rossiyada tug'ilib, lekin O'zbekistonda maktabni bitirgansiz va qaytib yana Smolenskda oliy o'quv yurtiga kirgansiz. Nima uchun aynan Smolensk? Ozgina o'zingizni, ijodingiz haqida, o'zingizni, hayotingiz haqida gapirib bersangiz. Avvalambor, Shahnoza opa, sizni hozir eshitib turganimdan, mana shunday ishlar qilib yurganingizdan juda ham xursandman. Chunki Amerikada o'zbek radiosini xuddi O'zbekistonda turgandek, O'zbekistonda yashayotgandek bo'lib o'zimni his qilyapman. Bu juda ham yaxshi. Chunki ikki ko'prik haqida gapirdingiz. Sizni qilayotgan ishingiz ham mana shu ikki ko'prikni bog'lash. Men o'ylaymanki, barcha vatandoshlarimiz ko'rib, bundan ham ko'proq ish qilishadi. Savolingizga qaytadigan bo'lsam, Smolensk shahrini nimaga tanlaganim, bilamiz, Smolensk shahri tarixdan juda ham taniqli shahar. Smolensk bu 2-jahon urushi davrida
eng nima to'sib turuvchi Moskvaga kirishdan oldin to'sib turuvchi shahar bo'lgan. Juda ham chiroyli devorlari bor, devor bilan o'ralgan shaharcha. Lekin sababi Smolenskga boraman deb o'ylamaganman, chunki Ivanova shahrida tug'ilganman, lekin ota-onamni o'rtoqlari u yerda yashashgan, Smolensk shahrida kelib ko'rgan deyishgan. Kelib ko'rgan deyishganda, Smolensk universitetini lingvistika va jahon tillari fakultetini ko'rib, yaxshi ko'rib, tanishib, bilib qolishga ahd qilganman. Tushunarli. Demak, Smolenskda qolishga ahd qilgansiz. Smolenskdan keyinchi hayotingiz qanaqa kechdi? Smolenskda juda ham ko'p o'zgarishlar sodir bo'ldi, chunki bizning universitetimiz, Smolensk gumanitarniy universiteti, chet ellar bilan juda ham ko'p proyektlar qilishgan. Ular natijasida Yevropaga borib, bilim darajalarimni, praktikalarimni oshirganman, malaka oshirganman, chunki mana ikkinchi jahon tilim nemis tili, juda ham yaxshi ko'raman nemis tilini. Uchinchi tilimiz fransuz tili bo'lgan. Mana so'ra, men fransuz tilida uncha gapirolmayman, lekin harakat qilaman. Baribir qiyinroq, lekin shu tillarni o'rganib, mana shu davlatlarga borib, shu tilda gaplashishga harakat qilganimdan juda ham xursandman, juda ham ko'p narsalarga nima deb yordam bergan. Smolenskda bakalavrni bitirganimdan keyin Toshkentga qaytib ozgina ishlaganman. Ishlaganimdan keyin qarasamki, baribir har bitta odam beshikdan qabrgacha ilm izla deyishadi, to'g'rimi? Baribir to'g'ri. O'yladimki, bakalavr yetarli emas, yana harakat qilish kerak. Hamma biladi, men yoshligimdan o'qishga juda ham qiziqqanman, mana sinfdoshlarim ham ko'rib turishgan bo'lsa kerak hozir. Dilnoz, nimaga haligacha o'qiysan, nimaga 9-sinfni tugatmading deyishadi. Shu o'qishga harakat qilib, magistraturani bilamanki, magistratura va PhD'lar Amerikada juda ham baland darajada hisoblanadi va hamma Amerikaga o'qishga harakat qiladi. Mani ham niyatim bo'lgan. Mana shu orqali keyin Wyoming shtatida magistraturaga Wyoming universitetiga kirganman. Dilnoz opa, shu o'rinda bir savol tug'ildi. O'zi sizni asli kasbingiz umumiy qilib aytganda tilshunoslik, to'g'rimi? Nechta tilda bemalol so'zlasha olasiz haqida aziz ma'lumot bersangiz. Mani eng yaqin odamim hojati doim etardilar, doim o'zingni maqtamagandirlar, boshqalar maqtasin deyishardi. O'shanga aytamanki, eng asosiysi o'zbek tilini bilganimdan va o'zbek tilida gapirganim uchun faxrlanaman. Rahmatli dadajonimga rahmat, chunki birinchi sinfda sovet davrida tug'ilganim uchun rus tiliga maktabga o'yin bermoqchi bo'lganlar, lekin dadam yo'q, mani qizim o'zbek maktabiga boradi, o'zbek bo'ladi, Lenin maktabida o'qisa ham o'zbek maktab sinfini ochamiz deb berganlar. Bundan juda ham faxrlanaman. Chunki hozir balkim agarda o'sha payt o'zbek tilini o'rganmaganimda bunaqa ishlarni qilmagan bo'lardim. Ikkinchi tilimiz esa rus tili, juda ham faxrli rus tili, baribir ona tilimizdek. Bundan juda ham xursandmiz, chunki Rossiya, O'zbekiston, mana hozir Amerika, hammamiz birgamiz. Ingliz tilida uchinchi tilimiz ingliz tili. Ingliz tilida bizga jahon tili bo'lib berilgan O'zbekistonda. Bundan juda ham xursandman, lekin yoshligimdan nemis tiliga boshga harakat qilganman. Bizda Toshkentda ikkita jahon tili berilgan. Birinchi sinfda borganimda yoki ingliz tilini tanlashingiz kerak edi, yoki o'zbek tili. Nemis tili. Keyin oyijonim maktabga berganlarida ingliz tiliga yozib qo'ygan ekanlar, lekin o'qituvchim, nemis tili o'qituvchim mevalarni chiroyli sinfda qanaqadir sinfni shunaqa bezatganki, nemis tiliga qochib ketganman. Keyin uyga kelganimda, bugun nima o'rganding qizim deganda, guten tag deganimda, ingliz tiliga o'xshamayapti deb ajab qaraganlar. Bilmayman, qandaydir o'sha nemis tiliga bo'lgan muhabbatim qolgan. Mana Smolensk shahrida buni albatta nemis tilini o'rganishga harakat qilib niyatimga yetdim va mana shu to'rtta tilda hozircha gaplashib ish qilib yuraman. Demak, ingliz tili, fransuz tili ham to'g'ri. Dilnozaxon, aytingchi, mana Yevropada jahon tili lingvistika bo'yicha tajriba almashishda o'zingiz uchun qanday foyda topdingiz? Chunki eshitishim bo'yicha Yevropada ham shu tajriba almashishga qatnashgansiz. Yevropada ko'p vaqtim Germaniyada o'tgan, Hagen va Dortmund degan shaharlarda yashaganman.
Bu programma bizda Smolensk shahri bilan aka-uka bo'lganligi uchun Hagin Smolensk bizda o'qituvchilarning malakasini oshirish praktikasi bo'lgan. Va o'sha yerda biz o'qituvchilar bilan maktablarga borib, nemis studentlarini qanaqa dars olish jarayonlarini kuzatganmiz va o'sha holda nemis oilasida yashab, nemis tilini o'rganishga harakat qilganmiz. Mana shu barcha tajribalarim o'ylaymanki, tilshunos bo'lishimdan qat'iy nazar ta'lim sohasiga bo'lgan muhabbatimni oshirgan, chunki bilasizki, ta'lim birinchi o'rinda. Albatta. Iqtisodiyotni ham ko'taradigan ta'lim, sizni odam qilib ko'rsatadigan ham ta'lim va barcha bachani qanaqaligimizni, biz xalqimizni, davlatimizni ko'rsatadigan narsa ham ta'lim. Madaniyatimizni ko'rsatadigan ham ta'lim. Urf odatlarimizni, chunki odam bilan bir minut gaplashib, siz qanaqa odamligini bilib, o'zbeklar shunaqa ekan yoki bo'lmasam bu xalqning odamlari shunaqa ekan deyishadi. Mana shu sabablar deymanki, Yevropadagi barcha, Ispaniyadagi, Fransiyadagi, ayniqsa Germaniyadagi maktabda oshirgan malakalarim hozirda juda ham katta yordam beryapti. Qoyil. Aytingchi, Dilnoza xon, mana Yevropadan keyin taqdir taqozosi bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga keldingiz. Va o'sha yilning o'zida yo'q Wyoming universitetiga o'qishga kirgansiz. Nima uchun aynan Wyoming universiteti, nima turtki bo'ldi? Aslida universitet Wyomingni boshlashdan oldin bir narsa aytmoqchi edim. Baribir biz musulmonmiz, juda islomga muhabbatim kuchli va arab tilini o'rganmoqchi bo'lganman. Aslida hayotda shunaqa bo'lib qolganki, Yevropaga qaytib kelganimdan keyin Dubay universitetiga, ingliz tili universitetiga, management fakultetiga kirganman. Wyomingga kelish ham nasib qilgan. Shu ikki o't orasida qolib nima qilishim bilmaganman. Lekin maslahatgo'ylarim yaxshi bo'lgan, onam bilan ham juda ham katta yordam berganlar. O'qishingni o'ylashing kerak, baribir keyinchalik baribir farzandlaring bilan bo'lishing kerak, oilangda yashashing kerak, xo'jayining bilan birga bo'lishing kerak deganlardan keyin shu yo'lni tanlab Wyoming shtatiga kelganman. Wyoming shtatida nima uchun universitetni tanlaganman? Bilasizki, Wyomingda bittagina universitet bor. Universitet Wyoming, boshqa universitetlar yo'q shtatda. Chunki bu juda ham ajoyib shtat. Odamlar kam, hayvonlar ko'p. Wyoming universitetida kirishdan oldin juda ham katta praktika o'tkazganman kollejda, Laramie Community College degan joyda. Bizga o'xshagan chet davlatdan kelgan studentlarga ingliz tilini o'rgatishga maqsad qilib, ular bilan praktika qilishni boshlaganman. Mana shu paytda rahbarim aytganlarki, qani qaraginda Wyomingda, именно universitetimizda bizda qo'llanmalar to'g'risida, ingliz tilini o'rgatish to'g'risida fakultetimiz juda ham kuchli. Harakat qilgan, san kuching bilan kira olasan shu fakultetga deb aytganlarida, shu orqali universitet Wyomingni yaxshilab ko'rib, qanday o'qishga kirish requirements deydi, nima deyiladi o'zbek tilida? Requirements qoidalarimi, talablari, talablari. Talablarini ko'rib, kuchliligini ko'rib, mana shu universitetga topshiraman deb ahd qilganman. O'ylaymanki, kirganimdan. Siz mamnunsiz kirganingizdan? Kirganimdan juda mamnunman. Qoyil. Umidjon, savolingiz bo'lsa bering, keyin videoga o'tamiz. Xo'p, xo'p. Juda ham boshida juda ham bir to'g'ri o'zbeklardagi o'sha naql deyishadi-yu. Beshikdan qabrgacha ilm izladim. Bekorga emas. Siz aynan shu yo'lda ekansiz. Buning muvaffaqiyatini siri nimada? Aslida shuncha universitetlarda o'qibsiz, shuncha nima deydi, ayol kishiga juda ham qiyin deb o'ylayman. Bu bunaqa. Hali ko'rsatuvimizni bobaydi. Umidjon, uzr, oyingizdan gapingizni oldim. Umidjon, kechirasiz. Mana men aytmoqchimanki, gapingizni bo'ldim. Kechasi bitta videoni topdik. Hamma olgan nima deydi, lisenslari, olgan unvonlari, olgan medallari hali ko'rsatuv davomida ko'rib hayratga kelasiz Umidjon. Men o'yladim, bu muvaffaqiyatning siri nima deysiz? Hayron bo'ldimki, odam qancha o'qish mumkin? Qancha? Va yoshlarimizga, mana hozirgi o'smirlarimizga o'qib kelayotgan o'sha high schoolni bitirayotgan ularga qanaqa maslahatlar berasiz? Qanaqa yo'llardan yursa ular o'z yo'lini, o'rnini tezroq topadi, qaysi yo'nalishlarda
qaysi sohalarda ko'proq sizda bu haqda ma'lumot bo'lsa kerak, albatta DILNOZA shu haqida ozgincha gapirib bersangiz. Albatta, savolingiz juda ham o'ylaymanki, dolzarb. Savolga javob berish uchun albatta bizning qiziqishimizga bog'liq. Hamma narsa odamning o'ziga bog'liq. Chunki kimdir o'zi pianino o'rgangan deb olib kelishingiz mumkin. Mana bu tilni o'rgangan deb olib kelishingiz mumkin. Kimdir o'zidan o'zi xohlaydi. Albatta xohish, lekin biz boshqalarni o'rganmayaptikan deb ularni aybdor deb bilolmaymiz. Har bitta odamni hayotda o'zini nima deydi qiladigan ishlari bor, qanaqadir talantlari, maqsadlari bor. Men o'ylaymanki, mana shu yoshlarimizga eng asosiysi, agarda hali qanaqa maqsadlarga erishishni bilmasalar, albatta hamma narsani Amerikada shunisi yaxshiki explore deydi, to'g'rimi? Hamma narsaga harakat qilib ko'rgin, qaragin. Bilgin deyishadi. Men o'ylaymanki, shu sabab bo'lgan, chunki men doim qani Germaniya qanaqa, Germaniyada odamlar qanaqa qilib yashar ekan? Biz o'zbeklarni urf-odatlari boshqacha, Rossiyada qanaqa yashar ekan? Baribir bitta tilda gapirganimiz bilan bizning urf-odatlarimiz juda ham boshqa. Qani Amerikada qanaqa qilib yashar ekan odamlar degan narsa menda doim qiziqish uyg'otgan. Ham bilasizmi, eng asosiysi bu nafaqatgina diplom orqadan yugurish yoki bilim oshirish emas, bu har tomonlama qandaydir bir narsa o'rganish, rivojlanish, o'zingiz ustingizdan ishlash. Mana shu yo'rim, hayotda odam o'zini ustidan ishlash kerak. Mana hozir mana PhD'ni ham bitirdim. Bu bo'ldi degani emas. Bu hali yarim yo'l, yarim yo'l. Chunki kelajakda baribir har bitta inson bir narsani hayotda qila olishi kerak. Biz qaysidir sabab uchun dunyoga kelganmiz. Bilasizmi, har bitta odamni o'zini qiladigan ishlari bor-da. O'shanchi ma'lumotki, albatta ularni hammasini amalga oshirish uchun qiziqish, O'zbekistonlik yoshlarimizga keladigan bo'lsak, sharoit. Men o'ylaymanki, hozir mana juda ham ko'p sharoitlar berilyapti. Mana Zoom orqali sharoitlarimiz bor, ko'rishib, hozir tomosha qilayotgan studentlarimizga, yoshlarimizga albatta barchalari bilan aloqadaman. Yana ham gaplashmoqchi bo'lsalar, fikrlarini qoldirmoqchi bo'lsalar, doim xursandman, javob beraman. Harakat, en Alloh aytadilarki, barakat. Mandan sandan harakat, mandan barakat. Juda ham to'g'ri, juda ham chiroyli javob. Men juda ham xursandman. Kattakon rahmat DILNOZA. DILNOZAXON, qarang, odatda ilm fanga berilgan inson san'atga vaqti bo'lmaydi deyishadi. Siz esa mana videolaringizni ko'rib hayron qoldimki, ta'lim berayotgan talabalarga va professorlaringizga yana hamkasblaringizga ajoyib konsertlar ham uyushtirib turasiz. Mustaqillikka, Navro'zga, menimcha darslardan oldin bir chiroyli tadbirlar ham qilib turasiz. Shunga qattan vaqt topasiz, qattan bunaqa chiroyli san'atga muhabbat, raqslaringiz bir-biridan chiroyli. Qattan vaqt topasiz, qanaqa qilib vaqt ajratasiz? Albatta, bu narsa Shahnoza opa, yana ham qiziqish deyman, qiziqish va muhabbat eng asosiysi, chunki Rossiyada tug'ilganim bilan birga O'zbekistonda katta bo'lganim uchun menda bu tuyg'ular o'sgan. Raqslarimizni ko'rib, raqslarga qatnashmaganman, chunki u paytda sharoitimiz ham yo'q edi. Juda ham qiziqib, ashulalarni eshitganimda qandaydir o'zimdan kech harakat qilib, o'zim tushunishga harakat qilardim. Ashulada aytilgan so'zlarga e'tibor qilib, nimaga shu san'atkor nima demoqchi bo'ldi? Shu qo'shig'i bilan nima aytmoqchi bo'lyapti bizga deb qandaydir qo'l usullari bilan raqsga tushishni boshlaganman va mana shu muhabbatim qandaydir oshib universitetga kirganimda magistraturada ozgina vaqtim bo'lar edi. Qanaqa qilib mana shu klublarga qatnashib, faqatgina ko'rishib, choy ichishmas, balki bayramlar uyushtirsak bo'ladi degan savolimga universitetimizda, ayniqsa shu universitetimizni nima deydi katta qilib aytmoqchi edim, universitet Wyoming bu ajoyib joy deganimiz sababi ko'p odamlar ishlaganlaridan keyin pensiyalarini yoki bo'lmasam barcha topgan pullarini universitetga sarflashadi, universitetga berishadi. Mana shu pulda odamlar hech xursand bundan, chunki ularning pullari qandaydir bir loyihalarga beriladi. Mana shu loyihalardan biri har bitta studentlarni kelib chiqishidan davlatidan, masalan men O'zbekistondan kelib chiqqan bo'lsam, har bitta davlatni o'ziga xos ko'rsatuvlari bo'ladi yoki bo'lmasam tadbirlari bo'ladi. Shu tadbirlarni shu studentlarni biz
nima deb yordam beringlar, shular o'zlarini ko'rsatishsin deb pul ajratishgan. Mana shu grantga harakat qilib, nafaqatgina O'zbekistonimiz uchun, chunki o'zingiz aytganingizdek, boshida O'zbekistondan juda ham kam odamlar bor va yo'mingda bo'lsa sanab-sanab bir ikkita odamni topasiz. O'rta Osiyoni studentlar assotsiatsiyasini prezidenti bo'lganman. Mana shundan boshlanib o'zbek bo'lganim uchun ko'proq albatta nima deydi o'zbekistonlik o'zbekiston madaniyatini o'zbekistonlik san'atkorlarimiz olib kelishga harakat qilganman, chunki qozoq, turkman, tojik studentlarimiz faqatgina bir semestrga kelib ketishardi. Mana shu nimadir studentlar yordamida, ayniqsa amerikalik, bu juda ham ajoyib, bilas, o'zbekistonlik studentlar yo'q. Mana shu amerikalik studentlar bizga qiziqib, tadbirimizni biz bilan, bizni kiyimlarimizni kiyib, mana Zamira opam kelib yuradilar har doim, Abbos aka kelib yuradi tadbirlarimizga, bir marta, ikki marta kelib ketganlar. O'ylaymanki, Shahnoza opa, Umidjon, sizlarni ham ko'rish niyatlarimiz bor. Xudo xolisa, inshaalloh. Albatta, mana shu tadbirlarni Otabek Mahkamov kelib ketganlar, hamma tadbirlarimiz o'tkazganimizda qandaydir ajoyib o'zini nima deydi o'zini ruhiy qanaqadir foizlari bor, juda ham yaxshi. O'shanga xursandman mana shu tadbirlar o'tishidan. Mana hamma birgalashib, mana eng asosiysi bu birga ishlash, mana shu insonlar bilan birga ishlab, ular bilan birga mana shu madaniyatimiz olib kelganidan juda ham xursandman va yo'mingda qoyil amerikalik xorijiy shu millatlarga bizani o'zbek urf-odatlarini, madaniyatini shunchalik madaniyatiga shunchalik muhabbat uyg'otganingizga qoyil. Rahmat. Juda katta ish qilgansiz. Agarda ijozat bersanglar, Umidjon, Dilnozaxon, ikkita videoingiz bor menda. Shu ikkita raqs tushgansiz o'zingiz, bir ajoyib, xuddi raqqosalardek. Shuning uchun shu savolni bergan edim. Balkim shu ilm fandan tashqari yana raqsga ham qatnashasizmi deb. Kelinglar shu lavhalarda ozgina ko'raylik. Navruz o'tkazganingiz hamda menimcha yana mustaqillikni tadbiri bayroqlar bilan. Marhamat, Леонидан Илтимас қилиб қоламиз. Леонечка, у нас есть два интересных видео, где наши гости танцуют, если можно. Марханат. I'm not afraid to die.
judayam chiroyli raqs ekan. Men o'yladim, ikkinchisini ham bir to'la ko'ramiz. Mayli, endi uni keyin suhbatdan keyin. Umidjon, marhamat, savollaringizni bering. Ha, men yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. Bizani tinglayotgan o'sha Kindle'dan dasturining ashaddiy muxlislariga bugungi bizani suhbatdoshimiz, mehmonimiz o'zbegimni qizlari gumanitar fanlar doktori Vayoming universitetidagi ingliz tili markazining koordinatori ta'lim sohasida ish yurituvchi mutaxassis o'zbek tilini nafaqat o'zbek tilini balki o'zbegimizni madaniyatini ham urf-odatlarini ham amerikaliklarga tanishtirib targ'ib kelayotgan opajonimiz Dilnoza Hasilova bugun bizani suhbatdoshimiz Hozir ta'kidlab o'tmoqchimanki, o'zingizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol kommentda yozishingizlar mumkin va studiyamiz qo'ng'iroqlariga qo'ng'iroq qilishingizlar mumkin bo'ladi. Dilnoza opa, savollarimiz davom etadi. Hozirda ikkita farzandni onajonisiz, to'g'rimi? Ikkita farzandni onasisiz. Gumanitar fanlar doktori bo'lish qanchalik qiyin bo'ldi sizga? Qanaqa qilib bu darajaga erishdingiz? Ikkita farzandning onasi bo'lib, ham oilaga, ham o'sha o'zingizni sohangizga vaqt ajratib, mehnat qilib, tinimsiz bu narsa oson bo'lmagan bo'lsa kerak, albatta shu haqida ham ozgincha muxlislarimizga ma'lumot bersangiz. Albatta, Jon, savolingiz ham qiziqarli. Plastika hozir siz gapirayotgan paytingizda nimagadir bobolarimizni esladi. Dilnoza xon, sal qattiqroq gapirasizmi? Sal pastroq eshitilyapti ovozingiz. Endi-chi? Zo'r. Gapiravering. Jon savollarida albatta Abu Ali ibn Sino, Al-Biruniy, Al-Farg'oniy bobolarimiz esimga tushdi. Chunki bilamiz, naqadar kechalarda qiynalib o'qishga harakat qilardilar, qandaydir bir narsani topishga harakat qilishgan. Yu bizlarni hisoblab, sanab, Abu Ali bobomiz masalan, dorilarni qanaqa qo'limdan qilib dorilarni o'ylab chiqqanlar. Ma'lumotki, agar odam o'zi xohlasa, izlansa qandaydir nima deydi niyat qilingan bo'lsa, har bir narsa albatta O'zbekistonga kelib bo'lgan Amerikada Dilnoza xon, hozir bir minut, baribir juda past eshitilyapti ovozingiz. Lyonichka, а можно бэкграунд нам немножечко тише сделать? Dilnoza очень плохо слышно. Dilnoza xon, sal yaqinroq gapiring mikrofoningizga, xo'p, iltimos. Mana endi eshityaptimi? Zo'r, mana endi zo'r. Yaxshi. Mana shu demakki izlanishlar bo'lganligi uchun baribir vaqt topishga harakat qilaman, chunki hozir mana shu ko'rsatuvni o'zida aytmoqchi edimki, magistratura bilan doktoranturani farqi juda ham katta. Bizni tomosha qilayotgan barcha PhD'ni o'qilayotgan vatandoshlarimiz bunga nima deydi? Qo'shiladilar bu fikrimga, chunki kechalari-yu kunduzi-yu faqat yozma izlanish, yozish, tadqiqot qilish bilan shug'ullanasiz. Lekin Allohim shunday ikkita farzandimni yaratdiki, bular juda ham sabrli, aqlli, qandaydir menga hayotimdagi nima deydi, ularga qarab turib yana ham ko'proq tadqiqot qilishni xohlayman. Albatta o'zining qiyinchiliklari bo'lgan, chunki men doktorlikka kirganimda katta qizim 4 yosh bo'lganlar. Kichkina qizim 3 yosh bo'lganlar, bu juda ham qiyin, chunki ayniqsa bu nima deydi, diaperslarni almashtiradigan paytlar, bog'chaga yetib, 5-dan keyin. Lekin qandaydir Allohim o'zi sabr berib, qandaydir yo'llarim ochilgan. Buning uchun Wyoming universitetlarining professorlariga juda ham minnatdorman. Doim aytardi, nimaga qanaqa qilib men o'zim hali farzandim yo'q, turmushga chiqmaganman, menga qiyin, qanaqa qilib buni qilasan, sirini aytgin deyishadi.
ichimda o'ylayman, bari biz o'zbek ayollari temir xotin, bekorga bizda temir xotin degan 40 ta joni bor deyshadi, bekorga. Joni bor deb bilmaysizlar deb aytmoqchi edim. Lekin albatta qandaydir nima deydi, hayotda o'zini har bitta insonni qilayotganida qanaqadir bir pozitivni mana nimalari paydo bo'ladi. O'sha paytlarda deyman, o'ylaymanki, albatta qo'ldan kelganicha harakat qilib, yig'lamasdan ba'zi bir paytlarda faqatgina yaxshilikni o'ynasa inson barcha maqsadlariga erishadi. Qoyil. Qoyil Dilnozaxon, mani savolim Amerikada o'zbek tilini targ'ib etish bilan bir qatorda O'zbekistonning bir qancha oliy gohlarida talabalar bilan uchrashuvlarni hamda domlalar bilan bir metodik almashuvlar o'tkazish uchun siz Amerikadan Wyoming universitetidan professorlarni olib borishga yordam bergansiz. Xolisona yordam bergansiz. Ikkinchi, mana shu almashuvlar orqali bizani o'zbekistonlik talabalarga, domlalarga qanaqa foyda keltiradi bu metodik almashuvlar? Shu haqda ozgina gapirib bersangiz. Lasmi ikki ko'prik deb boshladingiz bugungi ko'rsatuvni. Menga yoqdi bu ikkita so'zingiz. Mana shu ikkita ko'prikni bog'lash uchun bilasmi, Wyoming haqida ko'pchilik bilmaydi. Amerikani o'zida ham shunaqa shtat bormi deyishadi. O'zbekistonni ham albatta Wyomingda bilishmagan. Shunaqa davlat bormi? Ba'zi bir Qozog'istonni bilishadi, lekin O'zbekiston haqida ko'p ma'lumotlar berilmagan. Mana shu ko'proq Pokistonni bilishadi, bilasmi? O'zbekiston desang Pokiston turishadi. Degan to'g'ri. Mana shu uchun ikkita ko'prikni bog'lash uchun Amerikada Wyomingda o'zbek tili bilan O'zbekistonimizni, O'zbekistonda esa Amerikani ta'lim sohasi bo'yicha olib borilayotgan ishlarni o'qishga harakat qilganman. Hozirda mana shu 5 yillik ichida judayam ko'p yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazib, ularga motivatsion qandaydir seminarlar o'tkazib, suhbatlashganman. Bu judayam yaxshi, chunki bilasizmi, hozirgi yoshlarni fikrini bilish uchun, nimalar bilan shug'ullanishlarini bilish uchun, davlatimiz qaysi tomonga ketayotganini bilish uchun faqat shu studentlar orqali bilishingiz mumkin. Ular judayam yosh, judayam qiziquvchan savollar bilan nima deydi, mani yanayam xursand qilib, yanayam ular bilan gaplashgim keladi. Va albatta ularga qo'limdan kelganicha bu yoqdagi yoshlarni qilayotgan ishlarini ko'rsatib, ba'zida agar ingliz tillari yetarli darajada bo'lsa, grant dasturlari haqida gaplashishga harakat qilaman. Ayniqsa o'ylaymanki, ta'lim sohasida birinchi o'rinda ustozlarimizga biz yordam berishimiz kerak, chunki ustozlarimiz metodikalarini, qo'llanmalarini juda ham yaxshi o'rgansalar, albatta ular o'zlarini o'quvchilarini juda ham yaxshi o'rgatib dars beradilar. Ana shuning uchun bilamiz, Amerika birinchi o'rinda bu usullar bo'yicha, ularni usullarini o'rgangan holda albatta tadqiqot bo'yicha, masalan, qanday qilib maqolalar yetishtirish, chiqarish Amerika jurnallarida va qanday qilib darslarni interaktiv usullarida o'tkazish haqida ko'pgina universitetlarda barcha shaharlarga borib xolisona o'tkazganman. Bu juda ham xursandman. Bu yana ham boshqa bir tuyg'u, bilasizmi? Gulistonda, masalan, Gulistonga borib, Samarqand, Farg'ona, Buxoro, Urganch universitetlarida o'qituvchilar bilan, domlalar bilan gaplashganingizda qandaydir bir pozitiv, qandaydir bir nima deydi, maroq olasizda. O'sha narsalarni qandaydir yana ham kuchaytirish uchun mani muhabbatim yana ham kuchli, o'rgangan narsamni shiorim yana ham o'rganish va ulashish. Eng asosiysi o'shaning uchun ularga borib qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Shu borada Dilnozaxon, men yurtdoshlarimizga, tinglovchilarimizga aytib o'tmoqchi edimki, Wyoming matbuoti, nashriyotlari va ijtimoiy tarmoqlari siz haqingizda shunday bir qiziqarli gap yozishganki, menga juda qiziq bo'ldi. Bu narsa hozir o'qib bermoqchiman, tarjima qilib o'qib bermoqchiman. Albatta, u ingliz tilida yozilgan. Dilnoza Hasilova butun dunyo madaniyati va xalqlarini Wyomingga va Wyomingni madaniyatini va xalqini butun dunyoga olib chiqmoqda. Gap menimcha hozirgi bo'layotgan ishli haqida. Bu haqiqatdan faxrli. Buni eshitib ochig'ini aytaman, etim jimillab ketdi buni o'qiganimda. Men juda ham faxrlanib ketdim, mag'rurlanib ketdim. Shu bizani o'zbek qizi shunchalik Amerikani gazetalarida, ijtimoiy tarmoqlarida shuncha gap so'z bo'lib, bu kechigi gap bu. Kechigi kunda chiqqan, internetlarda, gazetalarda chiqqan gap.
haqiqatda mana hozir suhbatimiz orqali menimcha tinglovchilarimiz ham eshitib o'tishyapti. Qilayotgan ishlaringiz juda ham samarali, barakali. Shu borada endi bitta savolki, kecha gaplashganimizda shu aynan domlalarga o'zbek tilini o'rgatish nima beradi? Mana shunchalik o'zbek tilini qiziqib o'rganishyapti. Maqsad shundan. Eng asosiy maqsadim amerikalik yoki bo'lmasam hozirda nafaqatgina Amerika balki Yevropa davlatlarining barcha domlalari, militsiya xodimlari o'zbek tilini o'rganishyapti. Bu albatta juda ham qandaydir mani lol qoldirdi. YouTube kanalimda har kuni bir qandaydir yangilik o'qiyman. Eng asosiy sababi O'zbekistonga muhabbat. Rasmi bizning tariximizda. Albatta. Biz O'rta Osiyo davlatlari ichida juda ham tarixga boy davlatmiz. Bizni Buxoro, Samarqand, Xorazm, Xiva barcha shaharlar shunaqangi bir qandaydir bilasizmi, mana shu shaharlarni har borganimda ziyorat qilishga harakat qilaman, qandaydir bir kuch olaman. Bobolarimiz yotgan joylarni ziyorat qilish va ularni albatta boshqa dunyo vakillariga qandaydir ulashib aytish, men o'ylaymanki, bu farz ham burchimizdir. Mana shuning uchun shu maqsadlarda o'zbek tilini o'rganib, yana ham qandaydir o'zlarini yaxshi his qilishlarini xohlayman, chunki albatta ingliz tilini bizning davlatimizdagi yosh o'quvchilarimiz, turistik firmalarda ishlaydigan xodimlarimiz biladi. Lekin ularni kelib o'zbek tilida bir shirin so'zlari, menimcha, faqatgina ularni o'zini, balki O'zbekiston xalqini xursand qiladi. Mana shu odam kelib bir og'zim o'zbek tilida menga gapirdi-ya deb degan narsa bizni do'st, bizni xalqimiz xalq do'st. Bilasizmi, juda ham har kimdan xursand bo'lib ketadi. Mana shu narsalarni yana ham ko'paytirib, yana ham O'zbekistonni nima deydi, kuchliligini qanday, mana ulamolar, mana o'zingizlar ham qancha ishlar qilgansizlar, juda ham ko'p yutuqlarga ega bo'lgansizlar. Mana shu insonlarni borligini yana ham ko'rsatish uchun men o'ylaymanki, har birimiz harakat qilib buni ko'rsatishimiz kerak. Sizlarga ham juda ham katta rahmat. Rahmat, Dilnozaxon. Umidjon, savolingiz bo'lsa. Savolimiz shunday iboratki, Dilnoza opa, hozir kunda pandemiya sabab ko'p darslar Zoom orqali bo'lib o'tmoqda, to'g'rimi? Sizda o'sha faoliyat yuritadigan universitetda o'sha darslarga Zoom orqali o'zbekistonlik talabalar ham ishtirok etishi mumkinmi? Shu haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Albatta, men hozir shuni aytib o'tmoqchi edim. Bugungi ko'rsatuvimizni ko'rib turuvchi barcha muxlislariga qandaydir bonus beramiz. Men yaratgan jahon tillari programmasiga barcha o'zbekistonlik yurtdoshlarimizni uyda o'tirgan paytlarida jahon tillarini o'rganmoqchi bo'lsalar, tekin ravishda programmamizga Zoom orqali qo'shilishlari mumkin. Biz nemis, fransuz, ingliz, o'zbek va barcha tillarni o'rgatamiz. Mana shu Facebookimizda barcha tillar kunlarigacha berilgan. Albatta qo'shilib o'rganishlarini xohlayman. Bu qanaqadir sharoit, bilasizmi, faqatgina o'qituvchi bo'lib o'qituvchi emas, bu tilni egasi, o'sha davlatdan kelib chiqqan fuqaro shu tilni o'rgatadi. Mana shundan foydalanib qolishlarini xohlayman. Nafaqatgina u tilni, balki ingliz tilini ham bundan ham dolzarb darajada o'rganishadi. Dilnozaxon, uning uchun qatga kirish kerak. Siz Dilnoza Xosilova deb yozishsa bo'ldimi, yo'q qana qilib kirishsin, shuni aytib o'ting. Facebookimizda yoki Dilnoza Xosilova degan sahifamga kirishlari mumkin, qoldirishlari mumkin. Mana shu radiodan eshitib, shu programmaga qo'shilmoqchi edim deb, yoki bo'lmasam World Language and Culture Program at the University of Wyoming deb yozsalar, World Language programmasi kelib chiqadi va u yerda barcha ma'lumotlarni topishlari mumkin va efirimizning oxirida emailimni ham beraman. Emailim orqali menga yozishlari ham mumkin va Instagram orqali ham topishlari mumkin. Instagramda manimcha DH harfi da, по-моему, DH Xosilova deb yozilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Instagramda. Juda ham yaxshi. Dilnozaxon, agar hozir mayli desiz, boya aytib o'tganimizdek, juda ham diplomlaringiz ko'p, juda ham nima deydi, yutuqlaringiz, olgan medallaringiz, shular haqida bizani ajoyib san'atkorimiz, bizani yaxshi ko'rgan hamkasbimiz Zamiraxon Salim juda chiroyli. Menimcha, siznikiga mehmonga kelganlarida shu videoni yaratganlar.
bilasizmi, haqiqatdan hayratga tushganimda anchagacha uxlolmadim. Bu nima deydi, faxr tuyg'usimi? Bu shunchali sizni qilayotgan ishlaringizni aytaman, bir kino ko'rgandek bo'ldim-da. Qanaqa qilib shu ikkita jajjigini farzandi onasi ham o'qib, ham ishlab, ham yana shuncha nima deydi, g'alabalarga erishgan. Allohimni shunchali suygan bandasi ekansizki, Dilnozaxon. Qilayotgan ishlaringiz shunchali Allohimga yoqqan ekanki, sizni shunchali qo'llab-quvvatlab kelayotgan ekanlar. Shuning uchun kelinglar hozir shu videoni tinglovchilarimizga, tomoshabinlarimizga havola etsak-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Lyonchka, u nas tam есть прекрасное видео, где все награды наши гости, Дильнозочки Хасиловой. Сейчас вот я как раз, пока ты готовишь его, я вот рассказываю нашим слушателям, нашей молодежи, чего можно добиться в этой жизни, несмотря на то, что живешь ли ты в своей стране или где-то ты находишься. Да даже на Луне можно добиться всего, было бы желание. Я думаю, что они еще большего добьются, посмотрев нашу программу. А еще у тебя под твоим окошком вышло, что они могут нас загрузить Радио Позитив Плюс ТВ на Apple Store и Google Play. Расскажи, пожалуйста, на узбекском языке, как это делается. И я после этого поставлю видео. Азиз тинглёчилар, томошабинлар, хуазыр мана етіп отмақчымам, бзан апларымзаны кимки... Yo'lda ketayotgan bo'lsanglar, juda ham ko'p trak haydovchilarimiz bor, bizani eshitadigan, hattoki alohida ko'rsatuvlarimiz ham bor, Dilnozaxon. Yurtdoshlarimiz hammasi maza qilib eshitishligi uchun. Shuning uchun kimni vaqti bo'lmasa, ko'rib o'tirishga, bilaman, keyin ko'rsatuvdan keyin maza qilib ko'rishadi, ishdan keyin. Lekin 24 soat eshitmoqchi bo'lsanglar, mana telefoningizda App Store'ga kirsanglar, bemalol Pozitiv Plus TV deb yozsanglar, bizani appimiz chiqadi, o'zingizga ko'chirib yuklab olishingiz mumkin va 24 soat musiqa eshitib yurishingiz mumkin hamda ko'rsatuvlarimizdan tinglab ketishingiz mumkin. Va Pozitiv Plus TV sahifamizga kirishingiz mumkin, unga ham yozilishingiz kerak, YouTube kanalimizga yozilishingiz mumkin. Hammasida bittagina shu Pozitiv Plus TV deb yozasizlar, faqatgina pozitiv so'zi Z harfi bilan yoziladi. Hamda Instagramimizga ham kirishingiz mumkin. Marhamat, endi esa va'da bergan Dilnozaxonni aynan shu litsenziyalari, olgan mukofotlari, marhamat. Mana shu qiz haqida gapirganimni hamma isbotlarini ham ko'rsatmoqchiman. Qarang, bu yerdagi diplomlarni, qayer bu orderlarni, berilgan mukofotlarni sizga ko'rsatmoqchiman. Qizimiz mana 2002-yildan beri shu maktabni O'zbekistonda bitirgan yillardan boshlab qizimiz faxriy yorliklari. Bu faxriy yorliklarni ko'rsangiz, bu faxriy yorliklar hamma qayerga borgan bo'lsa, qizimiz mana Rossiya diplomi, Rossiyada o'qib diplomlari. Qayerga borib o'qigan bo'lsa, qizimiz hamma yerdan mana pochetniy grammatalar, ya'ni faxriy yorliklar olib kelganlar. Ya'ni bu butun o'zlarining harakatlari bo'yicha. Mana qarang-da, mana bu Rossiya paytidan o'sha 2002-yildan boshlab u 2005-yil. Mana har bitta yili, har yili bu a'lochi o'quvchi sifatida harakatlari bilan nihoyatda ko'p faxriy yorliklarga ega bo'lgan. Unisiga mana hozirgi qilayotgan, mana hozirgi shu Wyoming universitetida qilgan ishlaridan mana qarang-da, buni butun shu Wyoming universitetidagi shu professorlar o'zlari shu qizni o'qishidan, harakatlaridan faxrlangan holatda o'zlari shu faxrlanib chiqarishyapti, shu jurnalga chiqarishgan. Mana yana qarang-da, mana xudoyimga shukr, ming bor shukr, alhamdulillah. Mana qarang-da, bu sertifikatlarni chiroyli ko'pligidan qarang. Endi yana mana bu yerda asosiy mana nimalardan, mana o'qing, the country display, qarang-da,
mana o'qib olsangiz o'zingiz juda ham yaxshi tushunib olasiz. Buni tagida ham bor. Voy, mana xolos. Qanday qilib bunday yoshlarimiz haqida gapirmaymiz? Faxrlanib gapirsak bo'ladi shu narsa haqida. Mana yana hozir asosiy ishlardan biri mana buyurgi ishlardan O'zbekistonga o'sha aytganimdek professorlarni olib borib, bu kishi mana butun O'zbekistonda ham qilgan ishlari bilan sertifikatlar berilgan shu universitetlardan birgalikda qilingan ishlar. Mana O'zbekistonda o'qiganlar mana. Buning asosiysi mana qaranglar, sertifikat application mana qarang. Toshkent State University of Economics kursis bo'ladi. O'zbekiston. Yanada mana bu kishi shunday nimalari ham borki, harakatda barakat deyishadi-ku. Ya'ni sport, health, ya'ni leaders certificate, ya'ni sog'lik haqida ham ko'p harakatda bo'ladilar mana bayonida. Sog'liqqa yana bitta mana. Nihoyatda ko'p. Ya'ni shunchalik harakat qilib turadiki, shu narsalarga ega bo'lganlar. Eng asosiysi Colorado, Wyoming bo'yicha eng oliy student, ya'ni tilla orden bilan mana mukofotlanganlar. Ya'ni bunday yoshlarimiz ko'payishini xohlaymiz. Onalar uchun ayniqsa eng quvonchli kunlari shu bo'lsa kerak yoshlarimizdan, to'g'rimi? Mana yana qarang. Nozixonni award, ya'ni student mana o'qisangiz o'zingiz tushunib olasiz. Eng katta award berilgan mana. Butun studentlarning ichida 2018-yili rosa katta award olganlar. Buning uchun men bu qiz haqida bekorga sizlarga video qilib berganim yo'q. Mana shu so'zlarimni isbotda. Ilohim hammani farzandlari shunday chiroyli harakatlarda bo'lib, ota-onasi uchun ham katta orzularga yetish uchun shunday chiroyli ishlar qilishini tilab qolamiz. Barakalla Dilnozaxon, barakalla. Tasanno, tasanno. Tasanno, ofarin. Faxrlanmasdan ilojisi yo'q. Ilojisi yo'q. Mana hozir layklar ketishyapti. Azizaxon Rahmatullayeva, assalomu alaykum deb yozyaptilar. Qoyil deb. Mana Toshkentdan Shohidaxon yozyaptilar. Juda qiziqarli suhbat, ko'p qirrali inson ekanlar. Bu katta faxrli ishlariga omad, muvaffaqiyatlar tilaymiz deb. Shuning uchun Dilnozaxon, qilayotgan shuncha mehnatlaringiz, shuncha ishlaringizning samarasi bu. Bu albatta juda ham faxrli. Endi sizga shunaqa savol, Dilnozaxon. Har bir inson dunyoga o'zining bir vazifasi, yana boshqacha qilib aytganda, missiyasi bilan dunyoga keladi. Kimdir bemorlarni davolash uchun keladi. Kimdir olam go'zalligini san'at orqali shoirlar, rassomlar, san'atkorlar insonlarga yetkazish uchun keladi. Kimdir xotamtoylik, ochiq ko'ngillik orqali insonlarga yaxshilik ulashishga kelarkan. Kimdir esa Alloh yo'lida mu'minlarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun keladi. Sizchi hayotda o'z o'rningizni topganman deb o'ylaysizmi? Va sizning hayotdagi mana shu nima deydi, vazifangiz nima deb o'ylaysiz? Rahmat, nazar bo'yicha aytib o'tgan so'zlaringiz uchun albatta hayotda o'zimni o'rnimni topdim deb o'ylayman. Bu albatta ta'limga ming bor shukr. Mana shu O'zbekistonimizga avvalambor maktab yillarida bitirib, maktablarni o'qigan ustozlarimga va Smolensk shahridagi rossiyalik ustozlarimga jahon tillariga uyg'otgan nima deydi mehrimi, ya'ni ham oshirganliklari uchun va albatta Wyoming universitetini, Wyoming ahliga juda ham katta rahmat aytmoqchiman, chunki mana shu insonlar, mana shu butun berilgan sharoitlar orqali maqsadlarimga erishganman. Lekin hali bu hammasi emas, albatta bu hali aytib o'tganimdek yarimi, yana ham ko'proq o'rganishga harakat qilmoqchiman, yana ham ko'p narsani davom ettirishni xohlayman maqsadlarim sari. Albatta eng asosiy hayotdagi juda ham
judayam chiroyli shirin so'zlarni aytib o'tdingiz. Har bitta insonni o'zini missiyasi bo'ladi. Men o'ylaymanki, Allohim shunday qandaydir iqtidor, qandaydir shunday sevgi, muhabbat bergan ekan, mana shu ta'lim sohasi bo'yicha albatta orzularimni O'rta Osiyodagi nima deydi, O'rta Osiyoda qilmoqchi bo'lgan ishlarimni kelajakda yurishni juda ham xohlayman va mana shu maqsadlar sari faqatgina o'rganish va ulashish birgalikda barcha insonlar bilan shu narsalarni birga qilishga ahd qilganman. Mana shu missiyam ham o'ylaymanki, balki mana shu sizni ko'rsatuviz orqali ham siz bilan tanishib, siz bilan gaplashib, mana shu bayramlar orqali O'zbekistonimni ziyoratish va yo'mingda va ayniqsa O'zbekistonda Rossiyada tug'ilgan qiz ko'pchilik adashib ham qoladi. Qanaqa qilib bu juda ham ajoyib. Rossiyada tug'ilgan qiz o'zbekcha Amerikada mana shu narsalarni balki dunyoni birlashtirish qandaydir hissamni qo'shish missiyam bor deb o'ylayman. Diplomat bo'lmasam ham o'ylaymanki, inson oddiy inson sifatida diplomatik ishlarni qilib yurganimdan juda ham faxrlanaman. Barakalla. Barakalla. Umidjon, savolingiz bormi? Manda shunaqa savol tug'ildiki, Dilnoza opa, hozir aytdingizki, hozircha o'sha o'ylagan maqsad va marramni yarmida turibman dedingiz. Agarda oxirgacha yetib borsangiz, nima bo'ladi keyin? O'shanisi mana zo'r savol berdi. Chunki ayrim insonlar o'sha o'ziga qo'ygan maqsadiga erishgandan so'ng to'xtab qolishi ehtimoli juda ham katta. Manimcha bir 90%ga insonlar o'sha o'zi o'ylagan aniq maqsadiga yetgandan keyin to'xtab qoladi, bir joyda qotib qolish ehtimoli bor. Sizda bu holat qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz? Rasmi hozircha men o'ylaymanki, o'zimga yordam bera oldim, chunki ta'lim ola oldim. Eng asosiy maqsadim boshqalarga yordam berish. Boshqalarni ham mana shu men ko'rgan, ko'zdan kechirgan hayotimni, yutuqlarimni ko'rsatib, ularni ham mana shunday yutuqlarga, marralarga erishishni xohlayman va buni faqatgina men o'ylaymanki, mana muhabbatim do'stligi uchun, davlatlarning do'stligi uchun. Men o'ylaymanki, men juda ham bilasizmi, hozir shunaqa quvonchdamanki, bittagina mani faxrim Rossiyada tug'ilib O'zbekistonda katta bo'lib, Amerikada yashab yurganim. Bu hammaga, o'zimga, hammaga nima deydi, hamma biladi bu narsani. Lekin juda ham faxrlanaman. Bu juda ham katta faxr. Chunki mana shu 3ta dunyodagi turli xil madaniyat, turli xil dunyoqarash, turli xil tillar bilan bir jamlab turib, dunyoda tinchlik olib kelish. Bu mana eng asosiy maqsadim. Buni qanday qilib amalga oshirishimizni mana bugun siz studiyangizda aytaman, chunki o'ylaymanki, baribir vatandoshlarimiz ham kutib qolishadi. O'rta Osiyoda eng asosiy ishim bizni vatandoshlarimiz biz olayotgan narsalarni Amerikada, Yevropada olayotgan narsalarni O'zbekistonni o'zida, O'rta Osiyoni o'zida olishlarini xohlayman. Va kelajakda agarda ishlarni yana ham mustahkam qilib o'zlarini kimligini ko'rsatmoqchi bo'lsalar, ular boshqa davlatlarga borishlarini xohlayman. Lekin O'zbekistonda yashab ham bu narsani olish mumkin, qilish mumkin degan narsalarni targ'ibot qilib yoqib kelmoqchiman. Amerikada esa hammamiz bilamiz, men yashayotgan ayniqsa shtatda diversity degan narsa bu juda ham nima deydi, problematik hisoblanadi, chunki ko'proq boshqa dunyo vakillari qanaqa yaxshilik qilayotganliklarini, yaxshi insonlar borligini ko'rsatmoqchiman va men o'ylaymanki, bu orqali mana shu dunyoda immigratsion ishlar ham kamayishi mumkin. Albatta, barcha odamlar teng bo'ladi. Mana bu, mana Xudo xohlasa, mana shu yillar pandemiyani o'zini yaxshi xislatlari ham bor, yomon xislatlari ham bor. Agar ko'rib turgan bo'lsangiz, hamma narsa tenglikka kelyapti. Barcha insonlar teng bo'lyapti. To'g'ri. Xalqlar, barcha davlatlar teng bo'lyapti. Hech kim bir-biridan oshgani yo'q. Past bo'lganlar ko'tarilyapti, lekin tepaga sakragan davlatlarimiz barchasi tenglikka kelyapti, bir-biriga yordam berish. Mana shu niyatim bor, Xudo xohlasa, albatta amalga oshirish niyatidaman va barcha az vatandoshlarimizni ham birgalikda jamlik, eng asosiysi jamlik deb o'ylayman. Mana shu jamlik birgalashib, mana shu yutuqlarimizni birga qilaylik. Bitta inson qilishi juda ham qiyin bu narsalarni. Qoyil. Qoyil, inshaalloh rejalaringiz amalga oshsin, hammasi maqsadlaringizga erishing.
judayam oliy janob rejali maqsadli qo'ygan ekansiz oldingizga hammasiga inshaalloh erishing. Hamisha atrofingizda faqat shu sizni qo'llab-quvvatlaydigan, sizni tushunadigan, ketingizdan boradigan, bayrog'imizni nima deydi, ko'tarib olqa boradigan insonlar ko'payaversin oldingizda. Endi o'sha shu AQShda ishlab ta'lim olayotgan yoshlarimizga qarang, bizani endi ochgan radioimizni ham maqsadi ediki, umidjon bilan harakat qilamiz, qiziqarli insonlarni taklif qilishga. Mana ko'rsatuvlarimizni birida nafaqat san'atkorlar bilan tanishtirish, balki shunaqa sizga o'xshagan qiziqarli jonkuyar insonlar bilan tanishtirish. Ko'rsatuvlarimizni birida Jon Tashmatov bilan tanishtirgandik, IT xodimi. Ular bilan ham juda qiziqarli suhbat bo'lgan edi. Buni maqsadi yoshlarimizni ko'proq bilimga jalb etish. Faqatgina ish topib, hozir mana nima deydi, har bitta ish faxrli. Har bitta ish faxrli. Albatta. Lekin yoshlarimizni rivojlanishini juda ham xohlaymiz. Amerikada yashab kelayotganimiz uchun ular ham mana shunaqa bilimga berilib, ilmga berilib, yana ham ko'tarilishini juda ham xohlaymiz. Siz ham ishlab turib o'qigansiz-ku, to'g'rimi? Dilnozaxon. Albatta. Hammamiz ham shu. Shuning uchun yoshlarimizni faqatgina ishlashda to'xtab qolmasdan, o'qishga, ilmga berilsin degan niyatda sizga o'xshagan qiziqarli insonlar bilan tanishtirib o'tamiz. Shu borada mana AQShda ishlab ta'lim olayotgan yoshlarimizga ikki og'iz tilaklaringiz. Avvalambor barcha-barchaga tinchlik, xotirjamlik, osoyishtalik, sog'lik tilayman. Ana undan keyin agar biz bu narsalarni hammasiga erishsak, undan keyin albatta mana shu davlatlarda olgan bilimlarni yana ham mustahkamlab, ularni barcha vatandoshlarimiz bilan ulashishlarini xohlayman. Albatta, bitta kichkinagina yaratgan narsamizni olib chiqishimiz, har bittamiz bittadan kichkina-kichkina narsaga hissa qo'shsak, men o'ylaymanki, bu juda ham katta bardamlik bo'ladi va albatta barcha yoshlarimizga mana shu narsani aytib o'tdi Shahnoza opa, juda ham xursandman. Nafaqatgina biz yoshlarimiz Amerikaga kelib o'qiyotganlar emas, qancha vatandoshlarimizni Amerikada o'zbek, amerikalik yoshlarimiz bor. Mana shu yoshlarimizni mentor sifatida mentor qilib, biz o'zbekistonlik yoshlarimiz bilan birlashtirib, ularni qandaydir maqsadlar sari yana ham qiziqtirib olib chiqishimizga xudo xolasa o'z hissamizni qo'shamiz deb o'ylayman va albatta kelajakda sizlarni pozitiv radiosi orqali mana shu yoshlarimizga qandaydir loyihalar tayyorlaymiz deb o'ylayman. Keling, bo'lmasam shunaqa loyihalarni birgalashib biror narsa o'ylab harakat qilamiz. O'zbekistondagi yoshlarimizni ham, Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab kelayotgan yoshlarimiz uchun ham birgalashib balki chiroyli-chiroyli loyihalar tayyorlarmiz, aytib o'tganingizdek. Men o'ylayman, bugungi suhbatimiz juda ham maroqli bo'ldi. Bugun hozir qo'shilib ko'ra olmagan insonlar albatta kechgacha ko'rishadi. YouTube kanalimizda ham ko'rishligisi mumkin. Instagramga ham YouTube linkini qo'yamiz albatta va Facebookda gruppalarga tarqatishga harakat qilamiz. Ko'rib nima deydi, o'zligisiga xulosa chiqarishsin. Va yana bitta savolim, Dilnozaxon, albatta men eshitishim bo'yicha siz grantlar olishga yordam bergansiz, o'z hissangizni qo'shgansiz. Qiziqqan yoshlarimizni sizga murojaat qilishligisi mumkinmi? O'sha pejizga, sahifangizga yozib. Albatta, murojaat qilishlari mumkin. Bu grant eng asosiy nima deydi, bizga yordam qilaman. Hozir yoshlarga juda ham ko'p grantlar berilyapti. O'zbekistonimiz shunaqa sharoitlar yaratdiki, Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini yoshlarga berilgan ta'lim sohasidagi grantlarni olib kelishyapti. Ayniqsa biznes liderlarini Amerikaga olib kelib, ularni malaka oshirishlariga yordam beryapti. Albatta, bularni hammasiga ingliz tili orqali, ingliz tilini o'rganib turib, mana hozir bizni dasturimiz aytib o'tganimdek, ingliz tilini ham o'rganishlari mumkin. Mana dasturim orqali o'rganib topshirishlari lozim. Albatta, maslahat kerak bo'lsa, mana shu kungacha barcha vatandoshlarimizga maslahat berib kelganman qo'limdan kelgancha. Albatta, men ham onaman, ham ishlayman, o'qiyman. Vaqtim bo'lganda albatta doim javob beraman. Agarda bir kunda javob bermasam xafa bo'lmanglar, lekin barchaga baribir alohida e'tibor qilib javob berishga harakat qilaman. Barchaga omad, ishlariga rivoj tilayman. Harakat, harakat va yana harakat, o'rganish, ilm izlash, oldinga O'zbekiston. Oldinga.
Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Mayli, Umidjon, siz xayrlashib oling, keyin men gapiraman. Avvalo Dilnoza opa, vaqtingizni ayamasdan bizani bugungi dasturimizga, suhbatimizga qo'shilganingizdan juda ham mamnunmiz. Ilohim o'sha aytgan maqsad va marralaringizga yetishishda yaratganning o'zi sizni yo'lingizni yoritib, inshaalloh hamma maqsadlaringizga, niyatlaringizga yetib yuring. Biz siz orqali faxrlanishda davom etaylik. Farzandlaringizni baxtiga sog'-omon yuring. Doimo yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin. Sizni juda ham hurmat qilamiz. Ko'p yillardan beri bilamiz. Yoshlarimizni jipslashtirishga, o'sha ta'limga yo'naltirishdan hech qachon charchamasligingizni tilab qolaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Doimo yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin. Ну и с вашего разрешения, да, можно мне зайти? Конечно, конечно, Лёнь. Вы знаете, я сегодня получил массу удовлетворения, не поняв ни одного слова, что вы сказали. Но я скажу, вот как Дильноза себя преподносила, как она говорила, к сожалению, я вот, ну, только догадывался, какие ее награды и чем она занимается, но я вам скажу одну вещь. В таком возрасте достигнуть таких высот, званий и почет, я думаю, что это заслуживает наших аплодисментов. Я очень рад. Шагнозочка, если, конечно, можно... Вот страна должна знать наших героев, даже которые находятся в Вайоминге, где сейчас холодно, идет снег, или вчера был снег, если я не ошибаюсь, правильно? Поэтому наша гостья так укуталась. Вот. И если можно, если вот достаточно будет программы, чтобы сделать на русском языке, по-моему, люди должны знать, серьезно, честно. Я вот получил массу, даже от той речи, которую она говорила, знаешь, без вот эти все вещи, очень-очень было красиво, честно. Я очень горжусь, что вы были на нашем радио, радио Позитив Плюс ТВ. Надеюсь, что мы с вами будем дружить и еще в последующей сделаем о вас много передач. Леонид, спасибо вам большое, очень было приятно с вами познакомиться. Вы очень большой молодец тоже и по техническим вопросам. Очень было приятно, я очень рада и надеюсь еще раз увидимся. Спасибо. Ну что ж, енді өз нөбетімде Дилноза ханым, менің сізге миннәтдарлығымды білдірмекшімін. Авалан бар инсан сифатыда. Ва өзім юрдошым сифатыда. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman sizga o'xshagan insonlarga. Baraka toping. Allohim har bitta ishingizda sizni qo'llab-quvvatlasin. Shunchali jon kuyarli bilan yurtdoshlarimizni o'ylab, yoshlarimizni o'ylab, o'sha ko'priklar qurib, yaratib qilayotgan ishlaringizga Allohim baraka bersin. Va albatta biz birgalikda loyihalarni boshlaylik. Bu shu borada ham bizga Allohim qo'llab-quvvatlasin, ishlarimizni amalga oshsin, yurtdoshlarimizni faqatgina bizni qo'llab-quvvatlashligisini iltimos qilib qolamiz, chunki haqiqatdan xolisona qilayotgan ishlarimizda sizlarni yordamingiz kerak. Nima deydi? Ruscha qilib aytganda faqat poddershkangiz kerak. Hech bo'lmaganda like bosib omad deb tursanglar, shuni o'zi ham mana aytishadi-yu, bitta uy qurayotganda xormen degan gapni o'zi juda ham katta dalda beradi insonga. Madad bo'ladi to'ppa. Madad bo'ladi deyshadi-ku, hech bo'lmasa xormenglar deb qo'ysanglar, shuni o'zi bizga yetarli. Va albatta bir-biringizga ulashsanglar, radioimiz rivojlansa, yoshlarimiz uchun, nafaqat yoshlarimiz uchun barcha jami yurtdoshlarimiz uchun menimcha juda katta ish bo'ladi deb o'ylayman. Dilnoza xon, kattakon rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshilikni ko'rishni Allohim nasib etsin. Rahmat, Shahnoza opa, bir o'zim aytsam radioga ham omad tilayman. Yosh bo'lishiga qaramasdan men juda ham xursandman. Bilasizlar, meni mehrim, men o'zbekistonlik bo'lganim bilan ya rossiyanka, ya очень горжусь. Страны работают вместе, я буду очень рада, и я очень стараюсь тоже поддерживать русский язык. Узбарча. Шахноза, смотри, говори же на русском языке, так что можно же сделать с ней программу? Она же родилась в России. Ну вот я сейчас удивился, да, она сказала, ну я же не понимаю, там яхшим из Бурмасы с России такого не было, понимаешь? Узбечка, которая родилась в России и которая живет в Америке, соединяет вот эти вот мосты Узбекистан, Россия и Америка. Да.
Альбата, я не могу также сказать рахмат. Я хочу, чтобы вы, ну, наверное, знаете уже слово рахмат. Рахмат это спасибо. Огромное вам спасибо. Удачи. Спасибо, что вы стараетесь поднять таких людей. Стараетесь показывать позитив, да? Хаммаге барча кафиатлар дарып, шунақа инсонларны борлигидан. Яна ям көпроқ барча вартандошларымыз хақида гапырып иш фаолият көрсатып бораётганлардан жуда ям хурсанман. Қолымдан келгенче қандай ярдам болса, ярдам беришке ҳаракат қиламан. Рахмат ҳамилага, Умиджон, Шахноза, Палия. Нет, спасибо большое. Большой пламенный привет из Вайоминга всем. Хорошего вам. Саламат були. Лёнечка, ну в завершении, конечно, очень хотелось бы представить. Мы в начале передачи сказали, что вот на протяжении 5 месяцев мы пропустили больше 80 человек, не только санаткуаров, не только, как говорится, музыкантов, и также вот таких вот интересных людей, как сегодняшние наши гости Дильноза Хуан Хасилова, почетных наших гостей. Вот, и это получается у нас второе видео, где вошли именно узбекские певцы и интересные люди. Там у нас Наргизочка Маршарипова и Джон Ташматов. А мы прощаемся и говорим до следующего четверга. Азиз дослар, кейнги сафар корышкунча, пайшамбы, кейнги пайшамбы гечон, хайрлашып каламыз. Умиджон, Дилнозахон, яхшы калилы. Корышкунча. Корышкунча.